Assalomu alaykum, Humoyun ustoz kanalidan kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa, mana navbatdagi yana bir o'ta bir chiroyli dizayndagi darvozamizni joyiga chiroyli qilib установка qilib berdik. Bu darvozamizni Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumaniga Farg'ona viloyati Bag'dod tumanidan заказ bo'yicha tayyorlab olib kelib o'rnashtirib berdik, aziz yurtdoshlar. O'zlaring ko'rib, mana baho berishlaring mumkin. Ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, shunaqangi sifatli temir darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamizni размер idan boshlasak ma'lumotni berishni, albatta, размер eniga 408, bo'yiga 390 размер da bo'ldi. Darvozamiz ikkilik лист da yasalgan, полный sifatli temir mahsulotlardan yasalgan bir qavatli ручной работа darvozamiz. Darvozamiz asosiy стойка qismi mana 8 ga 8lik ikkilik стена li qalin profilda bo'lgan va darvoza juda ham bir baquvvat turishida katta ahamiyatga ega narsa. Qovurg'a profillari mana, aziz yurtdoshlar, ichi tashi полный aylanasi 6 ga 4lik 1,7lik стена li profilda bo'lgan. Краска lariga to'xtalib o'tsak, quyosh nuriga, yog'ingarchiliklarga chidamli sifatli краска lardan, albatta, birinchi o'rinda грунтовка larini sepib, chiroyli qilib ishlab berganmiz va матовый holatda qilib lak sepilgan. Ustiga mana bu piramidacha gullari, darvozamizni ковка gullari tillarangga bo'yalgan va darvozamizni bo'y balandligini hisobiga tepasiga 50 santimetr фрамуга qismi bo'lgan, eni 50ligini hisobiga 90 santimetr отдельный калитка bo'lgan. Замок lari ham Zuber замок larni originalidan qo'yilgan va mana ochilib yopilganda ortiqcha tovush chiqmasligini hisobiga резинка largacha qo'yib, mana katta qanot, polni katta, kichkina qanot, katta qanotlargacha qo'yib, mana ruchkalarni qo'yib, ochilib yopilganda yanada bir osonlashishini hisobiga chiroyli qilib ishlab berganmiz. Hurmatli yurtdoshlar, bu darvozamizni доставка установка si ichida 1 kvadrat metri 850 ming so'mdan 13 million so'mga darvozamiz kelib o'rnadi. Va aynan mana shu fasondagi temir darvozalarni hozirgi kunda kvadrat metri juda ko'p yurtdoshlarimizga qiziq. 750 ming so'mdan 950 ming so'mga 950 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Va hozirgi kunda temir darvozalarni 1 kvadrat metri 500 ming so'mdan 2 million so'mgacha bor. Albatta, bizga aloqaga chiqsalaring, o'zimiz temir darvozalar katalogini tashlab beramiz, aziz yurtdoshlar. O'zlaringga yoqqan temir darvozani tanlab, bizga ijtimoiy tarmoq orqali tashlasalaring, imkon boricha o'zimiz u darvozalar qanaqangi materiallarda yasalishi bo'yicha ma'lumotini beramiz va imkon bo'lsa, o'zimiz borib xonadonlaringga o'lchab, chiroyli qilib, mana shu darvozada плотный tushadigan qilib o'rnashtirib beramiz. Va uzoq viloyatlarda bo'lsa, chiroyli qilib размер ini olib bersalaring, aziz yurtdoshlar, mana ko'p obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz заказ qilishyapti. Shu to Samarqand, Buxoro, Xorazmgacha olib borib o'rnashtirib, установка qilib berib kelyapmiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar bizga. Shunaqangi sifatli temir darvozalarni O'zbekistonda qayerdan заказ qilinsa, aziz yurtdoshlar, birinchi qo'lda arzon va sifatli qilib, aytilgan materiallarni 100% qo'yib, chiroyli qilib tayyorlab, olib borib xonadonlaringga установка sini qilib beramiz. Aziz yurtdoshlar, videolarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, mehnatimizni qadrlab, videolar kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlarga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.